Salam, mening ismim Tod. Kanalimga xush kelibsiz. Bu kofirning bir kuni deb. Voy! Muhash Bek Sultan yozyapti. Vataningni nech pulga sotding, iflos? Umid Shoh yozyapti. Admin Islom haqida hech narsani o'rganmasdan video qilish nech pul bo'yapti? YouTube M1KO yozishicha bu bolasi pul uchun onasini dedi. Rustam Sherbekov yozyapti. Onayni ski nech pul olding bu video uchun? Muhash Muhashov yozyapti. Birodarlar, bu adminga ishonmalaring. Buni maqsadi aniq. Amerika bunga o'zbeklarni yo'ldan urish uchun pul beryapti. Mamarajab Qurbanov yozishicha, senga qiziq bo'lmagan ma'lumotlarga bu darajada internetni titkilab, hadislarni noto'g'ri sharhlab yurmasding. Soqqa bor bu yoqda, soqqa. Bu kuningdan o'lganing yaxshi, pas. O'zbek media yozyapti. Shu kanal ham norm pul ishli di de. Bilmayman nima degani. Va men yoqtirganlarimdan biri Ural Fayzullayev yozyapti. Seni kim yollagan? Amerikami yo Rossiya? Xullas, juda yorqin, qiziqarli va jasur da'volar. Xo'sh, men shu videolarni qilib qancha pul topishim va bundan tashqari internetda pul topish to'g'risida menimcha siz bilmagan ba'zi bir nyuanslarni bugungi video vlogda aytib beraman. Bu videoni ko'rishdan oldin mening ilmiy kanalimdagi mana bu video bilan tanishib chiqishingizni tavsiya qilaman. Chunki biz hozir gapiradigan gaplarni ba'zilarini siz tushunmay qolishingiz mumkin. Buni oldini olish uchun shu video bilan tanishib chiqing. Boshladik. Men 3ta YouTube kanalining muallifi ekanligimni bilsangiz kerak. Bilmaganlar uchun qaytarib o'taman. Mening birinchi kanalim bu Tod ensiklopediyasi. Ushbu kanalda men pop science uslubida videolar qilaman. Pop science o'zbekchalab nima bo'lishini bilmayman, lekin tushuntirib berishga harakat qilaman. Pop science bu hamma uchun tushunarli va qiziqarli bo'lishi uchun osonlashtirilgan ilmiy ma'lumotlar. Bunday ma'lumotlarni biz odatda ensiklopediyalarda topamiz. Yoshlar ilm-fanga qiziqsin deb ensiklopediyalar qilinadi. Aynan shu sababli mening birinchi kanalimning nomi Tod ensiklopediyasi. Mening ikkinchi kanalim bu Tod ingliz tili kitob do'koni. Bu kanallarda men yosh bolalar uchun ingliz tilida, odatda ingliz tilida bo'lgan ta'limiy videolar qilaman va o'sha kanal orqali kitoblar sotaman. Uchinchi kanalim bu siz hozir ko'rib turgan kanalingiz Skeptik Tod kanali. Skeptik degani shubhalanuvchi odam degani. Skeptiklar odatda har bir da'voga dalil istashadi. Men shunaqa odamman. Xullas, Qaysar va shubhalanuvchi odam. Bu kanalda men har xil mavzudagi videolar, shunga o'xshagan vloglar, ta'limiy videolar, falsafa, tanqidlar va hokazolar. Xo'sh, keling shu kanal orqali men qancha pul topishimni bir ko'rib chiqamiz. Skeptik kanaldan boshlaymiz. Kanalda analitika bo'limiga o'tamiz. Analitika bo'limida kanalga tegishli barcha ma'lumotni topsak bo'ladi. Va ko'rib turganingizdek, bu kanal oyiga 3000 prosmotr yig'adi. Lekin qancha pul topish to'g'risida hech qanday informatsiya yo'q. Buni bilish uchun biz kanaldagi Earn bo'limiga o'tamiz. Earn degani pul topish degani. Va ko'rib turganingizdek, bu kanal hali YouTube hamkori statusiga ega emas. Ya'ni bu kanaldagi videolar uchun YouTube menga hali bir tiyin pul to'lagani yo'q va hech qanaqa Amerika ham menga pul jo'natayotgani yo'q. Lekin bitta narsani aytib o'tishim kerak. Shu kanaldagi birinchi video orqali, ya'ni shu vokzalda yolg'iz qolgan bola to'g'risidagi allegoriya orqali men 3000 AQSh dollarini ishlab oldim. Qanday? O'tgan yili ushbu videoni yuklaganimdan bir necha kun o'tgach, men G'arb davlatlarida, ayniqsa Amerikada juda mashhur bo'lgan Philosophy Forum degan veb-saytga shu allegoriyaning tekstini yukladim. Ushbu veb-saytda
ko'plab filosoflar qaysidir mavzular ustida bahslashadi va shu sababli men ham o'zim allegoriyamni o'sha joyga yukladim, qani odamlar nima deydi ekan deb. Bir ikki kun odamlar bilan bahslashganimdan keyin bitta amerikalik yozuvchi menga murojaat qildi. Uning gapi bo'yicha u mening ushbu allegoriyamning copyright sotmoqchi. Copyright degani mualliflik huquqlari, mualliflik huquqlarini sotolmoqchi ekanligi to'g'risida ma'lum qildi. Bunday mualliflik sotib olish g'arb davlatlarida, ayniqsa Amerikada odatiy hol hisoblanadi. Chunki ushbu davlatlarda mualliflik huquqlari juda muhim va qattiq qaraladi. Misol uchun Amerikada siz bironta odamning ishini bu odamni roziligisiz ko'chirib ommaga tarqatsangiz, sizga katta shtraf tushishi mumkin va hattoki qamalib ketishingiz mumkin. Aynan shu sababli shuni oldini olish uchun ushbu yozuvchi men bilan bog'landi. Biroz soddalashdik va shu $3,000 degan narxga kelishdik. Va men unga shu mualliflik huquqlarini sotib oldim va ushbu endi yozuvchi mening allegoriyamni o'ziniki deb da'vo qilib tarqatishi mumkin. Xullas shu skeptik kanalda men bir tiyin topganim yo'q. Faqatgina shu bitta videoni sotish orqali video topdim xolos. O'zbekistondan emas. Davom etamiz. Ikkinchi kanalga o'tamiz. Kitob do'koni. Bu kanal hamkorlik statusiga ega bo'lganiga ko'p vaqt o'tmadi. 1-2 oy bo'ldi xolos. Va ko'rib turganingizdek, oxirgi videoni fevralda yukladim. Bu kanalda anchadan beri aktivlik yo'q, ya'ni bu kanal muzlab qolgan. Lekin shunga qaramay, 160 prosmotr uchun menga YouTube 3 sent to'ladi. Ya'ni agar men bu kanalda aktivlikni qaytarsam, yo misol uchun bitta videoda 10,000 prosmotr yig'sam, YouTube menga shu 10,000 prosmotr uchun taxminan $300-$400 to'laydi. Yaxshi. Ensiklopediya kanaliga o'tamiz. Bu kanal ko'rib turganingizdek, bir oyda kamida 100,000 prosmotr yig'adi va ushbu 100,000 prosmotr uchun YouTube menga atiga 440 rubl to'ladi. Qiziqarlisi shundaki, agar men ushbu 100,000 prosmotrni, oyiga 100,000 prosmotrni mening ikkinchi kanalimda, ya'ni ingliz tili kitob do'koni kanalida yiqqanimda YouTube menga oyiga 2-3,000 hattoki $4,000 to'lashi mumkin edi. Nimaga? Chunki mening ensiklopediya kanalimning tomoshabinlari 96% o'zbekistonliklar. Kitob do'koni kanalining tomoshabinlari esa barchasi amerikaliklar. Nimaga? Nimaga amerikalik tomoshabinlar 2-3,000 hattoki $4,000 keltirishi mumkin, lekin o'zbekistonliklar atiga $440 rubl. Bunga sabablar ko'p, lekin men ikkita asosiysini keltiraman. Mening fikrimcha, qarang, agar siz birinchisi ekonomika. Qarang, agar siz Amerikadan YouTube'ga kiradigan bo'lsangiz, siz YouTube'da xilma-xil bir-biridan qiziqarli reklamalar ko'rasiz. Va ushbu reklamalar odatda hammasi kichik korxonalardan bo'ladi. Gul do'konlari, pizzeriya, oddiy magazinlardan. Chunki ekonomika kuchlik va ushbu kichik korxonalar reklama sotib olgani qurbi yetadi. Ikkinchisi bu spros. Amerikada deyarli barcha odamlar YouTube'dan foydalanadi. Shu sababli ushbu do'konlar nafaqat reklama sotib olishga qurbi yetadi, ular reklama sotib olishi shart, chunki spros katta YouTube'da. O'zbekistondachi? O'zbekistondan YouTube'ga kirganingizda qanaqa reklama ko'rasiz? Shu savol bilan men o'zimning Telegram'dagi tomoshabinlarimga murojaat qildim va ularning deyarli barchasi gapi bo'yicha ular umuman reklama ko'rmaydi YouTube'da. Nimaga? Ekonomika. O'zbekistonda ekonomika juda past darajada. Ushbu kichik korxonalar reklama sotib olgani qurbi yetmaydi. Ikkinchidan spros. O'zbekistonda YouTube'ga spros unchalik katta emas. Ko'p odam ishlatmaydi YouTube'da. Aynan shu sababli men bilishimcha 2021 yili YouTube o'z faoliyatini O'zbekistonda to'xtatdi. Ya'ni 2021 yildan keyin mana endi bironta korxona YouTube'dan reklama sotmoqchi bo'lsa, buni ilojisi yo'q. Onlinlari ilojisi bo'lgan, lekin hozir ilojisi yo'q. Aynan shu sababli men $440 rubl topyapman xolos. Chunki ushbu $440 rubl aslida O'zbekistondan kelmayapti. Shu
Men aytganimdek, mening tomoshabinlarim 96% o'zbekistonlik bo'lsa, demak, shu 440 rubl qolgan 4%dan kelyapti. Ya'ni 100 ming promotorning atiga 4% menga shu 440 rublni keltiryapti. Bori gap. Xo'p, men 100 ming promotor yig'aman ekan, oyiga 100 ming promotor. Nimaga bo'lmasa men to'g'ridan-to'g'ri reklama qilmayman bironta korxonani. Gap shundaki, ushbu katta korxonalar, misol uchun Artel va shunga o'xshagan kompaniyalar faqat katta youtuberlarga murojaat qilishadi. Mening YouTube kanalim hali beri unchalik katta emas. Atiga 10 ming, 11 ming obunachi bor xolos. Kelajakda albatta katta youtuber bo'lish niyatlar bor. Xudo xolasa. Lekin hozircha biz shunaqa kichik youtubermiz va shuning uchun bizga faqat bizga deyman, shu menga faqat sodda tashkilotlar, oddiy tashkilotlar murojaat qilishadi. Va ushbu sodda tashkilotlarning barchasi bookmakerlar. Shu XBet, Casino va shunga o'xshaganlar. Chunki O'zbekistonda, da faqat O'zbekistonda emas, butun SNGda o'zingiz bilsangiz kerak, mentalitet bizcha chatoqroq, shuning uchun hammani kallasida bitta narsa: pul topish va seks. Shu. Aynan shu sababli o'zi qaysi veb-saytga kirmang, hamma joyda Casino, Tritopara, XBet va shunga o'xshagan reklamalar ko'rasiz. Chunki ular shu mentalitetni ishlatadi. Ular uchun bu juda foydali mentalitet. Va aynan shu sababli, yana bir bor qaytarib o'taman, menga murojaat qilgan barcha reklama beruvchilar bookmakerlar. Aynan shu sababli mening kanalimda to'g'ridan-to'g'ri reklamalar yo'q, chunki men bookmakerlarni reklama qilishni xohlamayman. Nimaga? Gap shundaki, ularning sharti juda ajoyib. Sxemasi juda oson. Men ularning videosini o'zimni videomga qo'yishim kerak yoki men ularning veb-saytiga bo'lgan ssilkani o'zimni kommentariyamda qoldirishim kerak. Va shu ishni o'ziga ular pul to'lamaydi. Ulardan pul olishning yagona yo'li shu meni tomoshabinlarimni tomoshabinlarim pul yutkizishi. Ya'ni men tufayli bironta tomoshabin pul yutkizsa, men shunda daromad olaman. Misol uchun XBet, oxirgi marta menga XBet agent, XBet agenti murojaat qildi. Shu agent gapi bo'yicha mening daromadim odamlar yutkizgan pulining 50% qarang. Ya'ni misol uchun tomoshabin 100 dollar yutkizsa, 50 dollar mana mening daromadim bo'ladi. Qo'rqib ketdim bunaqa predlojeniyadan. Yo, rahmat dedim, kerak emas. O'zi bunaqa predlojeniyani hech kim olmasa kerak deb o'ylasam, adashibman. SNG davlatdagi ba'zi bir youtuberlarga qarasam, reklama qilishyapti XBetni. XBet va boshqa bookmakerlarni qarang. Bilishadi, что tomoshabinlar pul yutkizsa, ular pul topadi, lekin baribir reklama qiladi. Qanchalik vijdonsiz odamlar. Va xullas, ushbu XBet agenti menga hisob-kitob ham qilib berdi. Mening kanalim bo'yicha men qancha pul topishim mumkin. Uning gapi bo'yicha men oyiga 2-3 ming dollar topaman, chunki mening kanalim oyiga 100 ming promotor yig'adi. Bu degani, mening tomoshabinlarim 4 mingdan 6 ming dollargacha pul yutkizishi mumkin. Shu sababli men 2-3 ming pul, 2-3 ming dollar pul topaman. Bu nima degan gap? Ular keyin meni istab kelishadi-yu. Rahmat dedim. Lekin bitta savol berdim. Agar shu o'yinchilar yutishdan boshlasa-chi? Nima bo'ladi desam, buni ilojisi yo'q deydi. Nimaga desam, kim yutishni boshlasa, agar plusga kirishni boshlasa, biz ularning akkauntini bir oy ichida bloklaymiz. Qarang, ya'ni bookmakerga kirib pul yutishni boshlasangiz, akkauntingizni bloklaydi. Pul yutkizsangiz bemalol. Zora. Bitta qiziqarli fakt, eshitgan bo'lsangiz kerak, Andijonlik diniy qo'mita ishchisimi yoki kimdir, shu xullas diniy qanaqadir qo'mitada ishlaydigan odam hajga ketadigan odamlarning 150 million pulinimi yo 150 milliard so'm pulinimi tikib yutkizib qo'yibdi shu kazinoga. Maza. Endi qarang, misol uchun ushbu diniy qo'mitada ishlaydigan odam birontasini ssilkasi bo'yicha o'tgan bo'lsa, yaxshi, hozir vlogger yayrayapti. Uni yarimini oldi. Yana sizga. Xullas, shunaqa gaplar. Eslab qoling, agar siz bironta youtuberda kazino reklamasini ko'rib qolsangiz, biling, shu youtuber juda vijdonsiz odam.
Bunaqa vicdansız adamlarını görüşge tavsiye, görüşünü tavsiye kılmayım ben. Aytgancha özbek tilidan problemalar bo'lsa, ming bor uzr. Bu mening 2-chi marta vlog olishim, shuning uchun dudlanishim mumkin, ko'p o'ylanishim mumkin yoki boshqa tilga o'tib ketishim mumkin. Vlogni davom etamiz. Hozir endi men soch oldirgani pastga tushaman va shu to'g'risida ham bitta-ikkita gaplar aytaman. Shu bilan ham pul ishlasa bo'ladi. O'zi bugungi tema shu internetda pul topish to'g'risida bo'ladi. Davom etamiz. Soat endi 11 oldu, lekin ko'chadagi harorat +35. O'ta issiq. Sartaroshxonaga ham yetib keldik. Bu yerda hamma yo'q, kстати, onlayn. O'zbekistonda oxirgi marta bo'lganimda esimda bor, onlayn degan narsa yo'q edi. Sartaroshxonaga kelib trik o'chiritga turish kerak edi. Bu bolaning soch olishi menga umuman yoqmaydi. Lekin baribir shuni oldiga boraman. Sababi umuman gapga solmaydi. Indamasdan sochni oladi, ishni tugatgandan keyin bo'ldi deydi. Mana bitta sartarosh bor, rasa gapga soladi. Sartaroshxonadan chiqdim. Strijka kutilganidek menga umuman yoqmadi. Bu odatiy hol, o'zi hech qachon sartaroshxonadan rozi bo'lib chiqmaganman. Bugungi vlog internetda pul topish haqida bo'lganligi sababli men sartaroshxonaga tegishli bitta ikkita tashkil lifehack keltiraman. Birinchisi bu sochni bekorga olish. Qanday qilib? O'zbekistonda bilmadim, lekin boshqa rivojlangan davlatlarda sartaroshxonalar uchun odziv juda muhim hisoblanadi. Chunki konkurentsiya katta va shu odziv uchun ular sochni bekorga olishga tayyor. Qanday qilib? Sartaroshxonaga kirganingizda sochni olishdan oldin sartaroshga shaxsan murojaat qilishingiz kerak. Ey, men bu yoqqa odziv qoldirgani keldim desangiz bo'ldi. Rozi bo'ladi va sochingizni bekorga olib, sizni odzivingizni kutadi. Endi ya sochingizni bekorga oldirganingizdan keyin yomon odziv qoldirgani betingiz chidamaydi-yu, to'g'rimi? Xullas, shu fursatdan men ham juda ko'p marta foydalanganman. Kamida bir 10 martacha bo'lsa kerak sochimni bekorga oldirganman. Bu bir. Ikkinchisi, ba'zi bir sartaroshxonalarda sochingizni olish uyada tursin, yana uning ustiga pul ishlab olsangiz bo'ladi. Qanday qilib? Testing model. O'zbekchasiga bilmayman qanaqa bo'ladi, lekin tushuntirishga harakat qilaman. Yana aytaman, O'zbekistonda bilmadim, lekin boshqa sartaroshxonalarda sartaroshxonalar yangi narsalarni sinamoqchi bo'ladi. Misol uchun, sochni zangoriga bo'yash yoki sochni oqqa bo'yash yoki uzun sochli ayollarga kalta strijka qilish, karavotga strijka qilish. Shunaqa narsalarni qilmoqchi bo'ladi, lekin klient yo'q, hech kim rozi emas bunaqa narsalarga. Aynan shu sababli ular o'sha kerak sinamoqchi bo'lgan narsalarni reklama qilib devorga qo'yib qo'yadi. Bizga mana-mana modellar kerak deb. Shu modellik qilishga rozi bo'lsangiz bo'ldi. Shu ishni siz ustingizda qilishadi va shunga sizga shuning uchun sizga pul to'lashadi. Men 2 marta shu fursatdan foydalanganman. Men testing model bo'lganman. Sochimni zangoriga bo'yatganman. Shuning uchun pul berishgan menga. Qancha pul berishi hamma davlatlarda har xil. Misol uchun men bir marta sochimni zangoriga bo'yatib $50 ishlaganman. Shunaqa gaplar. Bilmadim, lekin O'zbekistonda bormi yo'qmi. Hozir endi uyga borib, dush qabul qilib, chunki o'ta issiq ko'cha. Dush qabul qilib, bitta ish qilaman. Keyin aytib beraman nima ishligini. Sartaroshxonadan chiqib, dush qabul qildim va mana endi trenovkaga yo'l oldim. To'g'ri, juda antika trenovkaga borish uchun dush qabul qilish. Sababi ko'cha o'ta issiq. Hozir ko'chada 35 gradus. Chida bo'lmaydi. Shu sababli o'zi hozir trenovkaga taksida mana ketyapmiz. Odatda velosipedda boraman trenovkaga, kardio sifatida. Mana hozir xo'jayin bilan ketyapmiz. Xo'jayin seriozniy. Ukachivayet. Nima bo'ladi ukachivayet? Xullas, mashinada ko'ynaydi. Hozir endi trenovkaga boraman. Trenovkadan keyin bugungi vlogga tegishli bo'lgan shu internetda pul topish temasini davom ettiraman.
Agar vaqt bo'lsa, treningovkada ham shu ba'zi bir upражнениелерni videoga olaman. Ko'ramiz. Trenajyorni zalga keldik. Kelganimizga yarim soatcha bo'ldi. Ya'ni treningovkani уже boshlab oldik. Bugun bel, orqa kuni, lateral mushaklar kuni. Va hozir menga navbat mana shu mashqqa keldi. Lateral pull down. O'zbekchalab bilmayman qanaqa bo'ladi tarjimasi. Xullas, tyaga shtangi vniz sidya, lateralni mushaklar. Ko'ramiz qancha ko'taryapman. 25, 25, 25, 75, 75, 75. Qancha bo'ladi? 150. 150 kilo. Buni videoga olish uchun hozir xo'jayinni, xo'jayindan so'raymiz, mana kelyapti. Hozir olib beradi videoga. Bu mashq lateral pull down bel uchun eng effektiv mashqlardan biri hisoblanadi. Shu sababli agar siz treningga keladigan odam bo'lsangiz va bel kuningiz bo'lsa, shu mashqni qilishingizni men qat'iyan tavsiya qilaman. Hozir endi treningni davom ettiraman. Bu yerga menimcha video olish kerak yo'q, chunki bu sport vlog emas. Bugungi mavzu pul topish, internetda pul topish. Shuning uchun hozir treningni tugatib, shu mavzuni davom ettiraman. Keyinroq ish qilaman dedim, mana hozir shu ishga vaqt keldi. Bu internetda yana bitta pul topish yo'li. Ambassadorlik. O'zbekchalar ambassador nimani yana bilmayman, lekin ruschalar predstavitel degani. Bitta kompaniyaning predstaviteli bo'lish. Men Angliyada joylashgan Soso degan kompaniyaning ambassadoriman, ya'ni predstaviteliman. Bu kompaniya sport mahsulotlari ishlab chiqaradi. Achki, kepka, haqqa, perchapkalar, xullas, sportga bog'liq mahsulotlar. Mana menga bugun ular ikkita sinf zashitni achkilar jo'natishdi va iltimos bir stadionga borib, shuni kiyib bir video olib bergin deyishdi. Mana hozir endi borib, shu achkilarni taqib, video olaman. Sizlarga ko'rsataman shu protsessni. Stadionga yetib keldik. Video qatishi mumkin, chunki telefonim qizib ketdi. Ko'cha ancha issiq. Mana meni bugungi rejissyorim, yaqin do'stim, ismi Yan. Say hi. Hi. Syomkani tugatdik. Hozir endi men metrodaman. Xuddi shu kompaniya uchun, shu achkilar uchun endi modelni syomkaga yo'l olyapman. Model, predstavitel nima farqi borligini bilmaganlar uchun oldindan aytaman. Predstavitel bu odatda tovarni taqdim qiluvchi, ya'ni predstavitelning ishi odatda shu gapirib berish. Masalan, bugungi syomkada men shu achkini taqib, ozmoz sport bilan shug'ullanib, keyin shu achki to'g'risida men fikrimni bildirdim, gapirib berdim, to'g'ri prezentatsiya qilib berdim. Modellar esa buni qilishi kerak emas. Modellar chiroyli bo'lib, shu produktni kiyib bersa bo'ldi. Misol uchun, hozir men mana endi modelni oldiga ketyapman, u model mening do'stim, ismi Vika, ukrainalik qiz. Uni gapirishi kerak emas. Modellar xullas chiroyli bo'lsa bo'ldi. Predstavitellar chiroyli bo'lishi shart emas. Predstavitellar shu tovarni taqdim qilib berishga qodir bo'lsa bo'ldi. Va bu ham shu pul topish usullardan biri, internetda pul topish usullardan biri. Predstavitel bo'lish uchun hech qanaqa oliy ma'lumot kerak emas. Bironta professional bilim kerak emas. Unikalni bo'lsangiz bo'ldi, interesni bo'lsangiz bo'ldi. Bironta shu tovarni taqdim qilishga qurbingiz yetsa bo'ldi. Model bo'lish uchun esa chiroyli bo'lishingiz kerak. Dunyo standartlari bo'yicha kim sizni ko'rsa chiroyli odam deb o'ylashi kerak. Va shu xolos. Hozir endi modelni oldiga yo'lga tushamiz va keyin o'sha joydan sizga video olib beraman. Представься. На каком языке? На каком хочешь. Я на каком с тобой общаюсь сейчас. Типа, привет! Здравствуйте, меня зовут Виктория, мне 24 годика. Встретились для чего изначально? Ой,
вообще, да, изначально мы должны были пофотографироваться. Да, но погода хреновая, про второе не надо говорить, да? Пошел ливень. Да, погода была очень плохая, поэтому не получилось, и не потому, что мы забыли. Да, и вот мы сейчас сели обедать. Это, наверное, это вообще-то вот ее, а вот это мое. Сразу видно, кто на купе, да? Да, кто смотрит и кушает, приятного аппетита всем. Правильно? Приятного аппетита. Метродан чыкканымда, к сожалению, обухово резко өзгеріп кетіпті. Мен паркта съемка кылганымда куяш жарахлап турды, лекин метрога кирип, бир сааттан кийин метродан чыксам, карасам көчөдө сел яуыпты. Булутлар корайып, улас обухово жүзө чатак. Шу сабаплык бүгүнкү съемканы, модельный съемканы токтотушка мажбур болдук. Ва съемканы ондыга мен просто Вики менен көрүшүп, шу обед кылдым, холос. Şunaqa gəplər. Hazır endə üyə qaytaman və davam etdirəm siyonkanı. Üyə yetib gəldim. Yonğur yoqqaniga qaramay, bari bir mənə yerdi görüb birgən bolsangiz, qurub oldu və köçə ötə ısıq. Mən terləb getdim. Hazır endə üyə kirib, duş qabul qılaman yana və yana köçəgə çıxıb getəmən. Duşdan çıxdım və сразу көчеге. Бүгінгі қыладыған işlerimden biri mana şu dostum bilan ужин қылыш. Серьёзный, хапа кеч қойганым үшін. Bu haligi hammada bor bekorchi do'stlardan biri. Har hafta chaqiradi, ketdik biron joyga boraylik, ketdik biron joyga boraylik deb. A men fanatchiman, vaqtim yo'q. Har safar uzr so'rab kelmayman. Bu hafta oxiri mana vaqtim bo'lib qoldi, chiqmasang bo'lmaydi dedi. Xo'p dedim. Hozir endi bironta restoranga kirib ovqatlanamiz. Restoranga keldik, yana steakhouse. Endi biz uchun oddiy narsa bo'lishi mumkin shunday ovqatlar, lekin xitoyliklar uchun bu bunday ovqatlar non-anaviy hisoblanadi, chunki Xitoyda o'zini ovqatlari bor. Xitoy ovqatlari juda ham o'ziga xos. Va odatda xitoylar bu ovqatni g'arbdan kelgan axlat deb atashadi. Va yeyish unchalik yoqtirmaydi, lekin bola o'rganib qolgan, chunki har safar men bilan ovqatlangiz kelganda shunaqa joylarga kelamiz. Vilka ushlashni ham to'g'risi tipi-tuzi bilmaydi. Hamisha palochka ishlata olib o'rganib qolgan. Hozir steyk qovuryapmiz. Agar sizlar ovqatlanayotgan bo'lsanglar, yoqimli ishtaha. Ужинда тугатдик, көрүп турганыңардек, кет түштү. Ва şu sebeplik video sıfatı ham menimçe anca past derecede. Bundan min bor üzür. Boşka ilacım yok. Telefonda video syomka kılıyapman. Hazır endi mening dostum maşinasını isteyapti. Kage parkovka kılganligi esdan çıkıp apti. Maşinasını top bo'lgandan keyin biz karaoke'ga yol alamız. Karaoke Xitoyda KTV deb ataladı. Bunga sabab aslida men bilan bir yashovchi bitta ayolni ba'zida hazirlashib xo'jayin yoki erim deyman, bilsanglar kerak, chunki meni odamlar gay deb o'ylashadi o'zbeklar. Men ham shuning uchun hazil qilib erim deb qo'yaman. Ushbu ayolning ismi Yana va uning tug'ilgan kuni kelyapti. 16-iyunda tug'ilgan kuni bo'ladi va 16-iyunda shu videoni YouTube'ga yuklayman. Xullas, men bu ayol bilan 12 yildan beri birgaman. Va 12 yil ichida qanaqa sovg'a demang, hammasini o'sha podarka qilib bo'ldim. Ya'ni bu tug'ilgan kuniga nima sovg'a qilishni bilmayapman. Bir o'ylab ko'rsam, men hech qachon romantikni podarka qilmaganman. Hamisha shu pulga bog'liq podarkalar, materialni podarkalar qilganman, sovg'alar. Shu soat, yana nima, braslet, telefon, noutbuk, shunaqa narsalar, lekin hech qachon romantikni podarka qilmaganman. Va bu safar aynan shu mana 12-yili, endi 13-yili romantikni podarak qilishga qaror qildim va qo'shiq aytib berishga qaror qildim, xullas. Yaxshi qo'shiq aytmayman, lekin unga yoqadi. Shu sababli Yana uchun Yanani ismi bilan bitta qo'shiq aytib berishga qaror qildim va menga buni videoga olish uchun bitta rejissyor kerak. Va aynan shu sababli aslida to'g'ri aprislik qildim. Aynan shu sababli shu do'stim
Rik bilan uzun qilgani rozi bo'ldim. Chunki uzundan keyin bahana qilib KTV'ga, karaoke'ga tortib ketish planı. Mana hozir lavushkaga tushdi. Karaoke'ga men bilan boradi, xabari yo'q hali beri. Shu yoqqa borib qo'shiq aytib videoga oldirishimdan. Xullas, hozir endi karaoke'ga borganda o'sha joydan ham video olib beraman. KTV'ga keldik. İkkita dostum bilan hozir mana menga o'tirib qo'shiq aytaman. Yaxshi qo'shiqchi emasman, shuning uchun oldindan uzr. Hozir mana tanlashyapti qo'shiqni. Yana wrap me up in all your, I want you in my arms, so let me hold you. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. KTV'den çıktık. Hazır endi ancha kech o'tib qoldi. To'g'ri uyga yo'l olaman. Qo'shiqni eshitdinglar degan umiddaman. Yoqdimi, yoqmadimi endi bilmayman sizlarga, lekin menimcha Yanaga yoqsa kerak. Lekin aytib o'tganimdek, Yana hali beri bu qo'shiqni ko'rmaydi, chunki men bu videoni 16 iyun kuni, ushbu tug'ilgan kuni yuklayman videoga va surpriz bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz, qo'shiq yaxshimi, yomonmi? Menimcha tuzik. Birinchi marta qo'shiq aytdim bitta odamga bag'ishlab. Shuning uchun men xursandman rezultatdan. Taksiim keldi, hozir endi uyga yo'l olaman.
Uyga yetib keldim, yana dush qabul qilib, hozir endi darsga tayyorgarlik ko'ryapman. 15 minutdan keyin darsim bo'ladi. Va shu fursatdan foydalanib, internetda pul topishning yana bir usuli to'g'risida sizga aytib bermoqchiman. Uning nomi freelance. Freelance degani bu bironta kompaniyaga bog'lanib qolmasdan mustaqil ravishda pul qilish degani. Va aslida ba'zi bir hollarda freelancerlar shu oddiy ishchilardan ko'ra yaxshiroq hisoblanadi. Yani yaxshiroq variant hisoblanadi freelance. Nimaga? Misol uchun siz rassom bo'lsangiz, siz hoynahoy bironta kompaniyada ishlamaysiz. Chunki hech qaysi kompaniya hozirgi kunlarda rassomni to'liq ish kunga olgisi kelmaydi. Chunki pul xashlagisi kelmaydi. Chunki ushbu kompaniyalar bitta rassomga bersa, bir oyda 4-ta 5-ta rasmga zakaz beradi xolos. Shuning uchun qo'y nima qilamiz rassomni deydi. Agar to'liq ish kunga olsa ham juda oz oylik beradi. Va shu sababli agar rassom bo'lsangiz, mening maslahatim hech qachon bitta kompaniyaga ishlamang, freelancerlik qiling. Chunki qarang, agar siz rassom bo'lib freelancerlik qilsangiz, bugun bitta odamdan zakaz olishingiz mumkin rasm chizishga, ertaga boshqa odamdan va shunaqa qilib bir oy ichida 30-ta 40-ta zakaz olishingiz mumkin va shu bilan juda ham ko'p pul ishlashingiz mumkin. Ba'zi bir rassomlar bor, illyustratorlar asobini. Hozirgi paytlarda 10-15 ming dollar topishadi oyiga. Agar ular bitta kompaniyaga ishlasa, 500-600 dollar topadi xolos. Shuning uchun rassom bo'lsangiz, freelancerlik qiling, eng zo'r yo'li. Mana men hozirgi mana beradigan darsim ham freelancerlik hisoblanadi. Chunki men o'zim mustaqil topdim bu ishni. Bironta kompaniyaga ishga kirganim yo'q bu ishni olish uchun. Mening ingliz tilim juda yaxshi darajada, ayniqsa speaking. IELTS'dan 9 olganman speakingda. Va shu sababli ba'zida o'zimni bo'sh vaqtlarimda men IELTS speakingdan dars beraman. Va ushbu nima desam ekan, ushbu xizmatimi freelance saytlariga yukladim va ba'zida shu topaman ish, vaqtim bo'lsa dars beraman. Men bugun ushbu kunlardan biri. Qanaqa saytlar freelancerlar uchun? Freelancerlar uchun qanday saytlar? Fiverr.com, freelancer.com, freelance.ru i fl.ru. Agar siz ingliz tilidan dars bermoqchi bo'lsangiz, preply.com degan saytga qo'yishingiz mumkin o'zingizni e'loningizni. Va bo'ldi, i shunaqa qilib ish topsangiz bo'ladi. Hozir endi darsimni boshlayman va ushbu darsdan ba'zi bir fragmentlarni qo'yib beraman. Davom etamiz. Good evening. My name is Daniel. Could you tell me your full name, please? Good evening, Daniel. My full name is Chen Shanxi, Shenxi, and you can call me short. May I see your identification, please? Okay. All right, Sean. Now, in this first part, I'd like to ask you some questions about yourself. Let's talk about where you're living now. Can you please tell me the town or a city where you're living at the moment? I am living in Guiyang, the capital of Guizhou province, and Guiyang is a tourist city. What do you like best about Guiyang? I think it's delicious food. I most like the delicious food in the Guiyang, and also its landscape, because of Guiyang is a tourist city. So I need every restaurant need to here to keep clean. Thank you. Now I'm going to give you a topic, and I'd like you to talk about it for 1 to 2 minutes. Before you talk, you will have 1 minute to think about what you're going to say. You can make notes if you wish. Do you understand? Yes, I understand. Here is your topic. Describe a shop you enjoy going to. You can start preparing now. All right, Sean, can you start speaking now, please? Okay, I am going to talk about the supermarket. I prefer to go to the supermarket
So, been talking about a shop you enjoy going to. And I'd like to discuss with you one or two more general questions related to this. First of all, let's consider the development in shopping. Do you think certain kinds of shops are becoming more popular? I think it's new technologies shops. Because our life is based on the internet and the new technologies. So I found people prefer to buy their shops about new technologies, such as smartphone or computers. So I think more and more person would like to buy something in internet. All right, thank you, Sean. That is the end of the speaking test. You can enjoy the rest of the weekend. Dersimi tügettim. Hazır indi saat 12'den 20 minit öttü. Yani uklaşın yine 1-2 saat var. Ve şu sebeple şu fırsattan faydalanıp şu keçki vakti hazır indi şu siz görüp durgan kanaldaki Skeptik.com kanal için bir de videoya oturamam. Ve odatda men ushbu videolarni hamisha shunaqa kech vaqtda qilaman va aynan shu sababli videolarda men shunday charchagan, uyqusiragan bo'laman va ko'rib turganingizdek, shunaqa kichkina stulda o'tirganligim sababli videolarda o'tirish pozitsiyam shu ozgina notabiiy. Qo'limni qo'ygani joyi yo'q. Videolarda shu bunaqa qilib o'tirib, charchagan, suzilib gapiraman. Mana endi sababini bilasiz. Xullas, menimcha shu joyda bugungi vlogni to'xtataman. Videoda shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, katta rahmat. Keyingi vloglarda ko'rishguncha, xayr, tinch bo'ling.